Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Bugungi qahramonimiz ajoyib mirishkor dehqon. Yozyovon tumani Qorasoqol qishloq fuqarolar yig'inida qishloq qishlog'ida ancha yillardan buyon dehqonchilik qilib, mahallada usta dehqon sifatida tanilgan Sohibjon Bo'toboyev. Sohibjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dehqonchiliklarga baraka. Nima ishlar bilan mashg'ulsiz, Sohibjon aka? Mana xudo xolasa bu yil bahorimiz ertaroq kelgan hisobiga karchiga urug' yetishtiryapmiz, ekishlar bilan mashhurmiz. Mana xudo xolasa ekishlar boshlab yubordik. Mana ko'rib turganingiz mana bu karchikani. Mana ko'rsating, mana bu bandlar qopda setkalarda turgan karchikalarimiz. Bu yangi urug' hisoblanadi. Bu Namangandan keltirganmiz bu urug'larimizni. Marli nomli urug'. Mana shu urug'larni hozir issiq qop kirib pindilatamiz. Sababi shuki, men birinchi ochiriqda karchiga ekayotgan dehqonlarimga murojaat qilardim. Urug' sifatiga ko'p dehqonlarimiz qaramaydi, ekadi, mayda bo'lib qoldi dedi. Bu 100 kilometrda urug' yangilanadi. 5-6 kilometrda u qishloqdan bu qishloqqa olib o'tsa yangilanmaydi urug'. Mana Namangandan olib kelgan urug'larimiz bizga kelganda yangi bo'lib tushadi. Hosildorlik yuqori bo'ladi. Mana 20 yil bo'lib qoldi shu karchikachilik dehqonchilik bilan shug'ullanyapmiz. Murojaatim shuki, urug'ni yangilanglar, hosilni ko'p olinglar. Mo'l bo'lsin, xalqimizga, yurtimizga ancha foydasi tegadi. Mana karchikani ko'rasiz, bu holatimiz hozir yangi kelgan urug'larimiz. Mana ko'ring, mana bu tomonda yashiqqa solyapmiz mana. Buni issiq qop kiramiz, pindilatamiz. Endi mana pindilagan karchikalarimiz bor, hozir ana xonada turibdi, omborimizda. Kirsak birga ko'ramiz. Yuring. Birga ko'ramiz. Hozir mana mana pindilagan karchikalarimiz ekishga tayyor qilib qo'yganmiz, pindilatib. Mana kirib ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu karchikalarimiz mana pindilab ekishga tayyor bo'lgan holati. Mana ko'rib turibsizlar. Hatta ikki xil karchikamiz turibdi mana. Oling ko'rsating mana mana shu chiroyli karchikalarimiz. O'shanisi kattaroq karchikalarimiz. Sohibjon aka, sizga savol. Mana shu pindilagan karchikalarni qirqib-qirqib ekkan ma'qulmi yoki biz butun chekkan ma'qulmi? Yo'q, bu ikki xil yo'nalishda ekiladi. Mana misol uchun mana bu karchikalarimiz olsak, mana katta. Bu mana shu karchikalarimizni pindigini kesib kesib ekiladi bular. Endi butun eksa ham bo'ladi. Mana shu karchikalarimiz ham bo'lib eksa ham bo'ladi. O'rtasidan bo'lib ekilsa bo'ladigan karchikalar. Endi bundan maydarog'ini butun holatda ekilayotgan karchikalarimiz ham bor. Butun holatda ekyapmiz. Endi kesib ekkanimizda muhtaram tomoshabinlar 4ta, 5ta, 7ta, 8tagacha oladida kesilgan karchika. Katta xil-xil bo'ladi. Endi butun ekkanimizda bolani ko'proq oladi. O'g'it ko'proq bersangiz, o'shanda ham xil bo'ladi. Endi ikki xil yo'nalishda ekiladi. Gektarga ko'proq holatda butun ekamiz. Agrotimizda hozir ekkanmiz. Mana hozir ekish jarayonini ham ko'ramiz. Butun ekilyapti, kesib ekilyapti. O'shani hozir bir tomosha qilasizlar. O'sha yerga kirib ko'ramiz hozir mana. Muhtaram tomoshabinlar, mana urug'larimizni ko'rib chiqdik. Biz hozir mana yer ichidamiz. 14 fevral kuni ekilgan karchika mana shunga mana 90li plyonka olib kelib qo'ydik. Maqsadimiz mana shu plyonkani tepasiga bosib yurtimizga ertaroq mahsulot karchika mahsulotini chiqarib berish. Mana pandemiya bo'lib o'tgan yili karchikamizning narxi juda ko'tarilib qoldi. O'shani hisobiga biz nima qilmoqchimiz? Ertaroq chiqarsak mana shu yurtimizga, xalqimizga karchikaning narxi arzonroq bo'lish maqsadida plyonkalarni olib kelib mana hozir bolalar bosishni boshlaydi, chiqaramiz. Xudo xolasa o'tgan yili 14 mayda ochiq maydonga ekib 14 mayda sotishni boshlagan edik. Bu yil xudo xolasa maqsadimiz plyonka bosyapmiz. Kechikib ketsa 10 maylarga yo 5 maylarga chiqarishga harakatdamiz. Sizlar ham ekib harakat qilib ertaroq mana maqsadim nima? Yurtimizga, xalqimizga bizning gaplardan birortasi maslahatga kirib
özü faydalansa yaxşı bo'ladi. O'shaning uchun eng birinchi ochiriqda urug'ni yangi eskiligiga xushor qaynilar. Qancha yangi bo'lsa, hosildorligimiz yuqori bo'ladi. Mana ekish jarayonini ekib bo'ldik. Mana xudo xolasa plyonkani bosamiz. Bundan keyin karchikalar chiqqandan keyin o'g'itlash bilan shug'ullanamiz. Bir pasport bilan qo'shib ekdik kartoshka urug'ni qo'yishda. Kesib eksiz 12 santimetr, 10 santimetrga ekasiz. Bu ekilish jarayonini kecha ekib tugatib qo'yganligimiz sababli hozir ko'rsatolmay qoldik. Kartoshkani kesib ekiladigan bo'lsa 10-12 santimetrga qo'yasiz. Butun holatda eksiz 17-18 santimetrga qo'yasiz. Ko'p dehqonlarimiz sira qilib qo'yib, hosilimiz yo'q deyapti. Sayjon aka, bir yerni ekishga tayyorlash haqida ham biroz gapirib bersangiz. Endi yerni ekishga tayyorlashimizda har xil holat bo'ladi. Mana bizi yerlarimiz qumoq hisobiga, mana yerimiz qum. Yerlarimiz erta yetildi. Endi soz yerlarimiz shu bugungi kunga jicha loyli qiladi. Buni haydov sosiz kessay chiqib bo'lgandan keyin qiynalasiz. Uni obutoboda haydatish kerak. O'shanga ham xushol qarash kerak deb qo'llarimiz. Qum joylarimiz hozir yetildi. Xotirjam haydatib tekizlab endi bu uy sharoitidaligi uchun qo'l mehnati bilan qilinadi bu narsalar. Texnikaga iloji yo'q. Gektarlarga ekyapmiz texnikada. Agatini texnikada oldiramiz. Kultivatsiya texnikada bo'ladi. Daji ko'lab olish ham texnika. Dorilarni ham texnikada solamiz. Endi mana qo'lda mana ko'rib turganimizdek mana shu yerni haydalgandan keyin yerni tekizlab turib mana shu yerlarimiz tekizlangan holatda tekizligimizda ipni tortib mashinga pasport tashab turib kartoshka urug'ni qo'yganmiz. Pasportni quyamiz ipni tepasiga, pas urug'larni qo'yib, bir tomonlama ketmonda tortib chiqilgan holatdagi yer mana shu ko'rib turganimiz. Xudo xolasa mana bu yil bahorimiz erta keldi. Juda ko'p odam erta ishni boshlayapti. Noboda urug' muammosi bo'ladigan bo'lsa, urug'larimiz bor. Xudo xolasa kelasizlar, men chiroyli qilib urug'larni qilib beraman. Qo'ldan kelganicha. Hozir shu bugungi kunda urug'larimiz 5-6 tonna urug'larimiz hozir zaxirada turibdi. Muxbir aka, endi mana shu jarayonda yana nimalarni gapiramiz. Kartoshka ko'p odam aytadiki, kartoshkaga dori solsa turmaydi deydi. Mana men necha yildan beri dehqonchilik qilayotgan bo'lsam, kartoshkaga dori solamiz. U bemaza bo'lib qolmaydi. Maza shirin bo'ladi. Turadi ham. Mana o'tgan yil ekilgan kartoshkalarimiz uyda turibdi. Vaqtida machavinani vaqtida solish kerak, slitrani vaqtida solish kerak. O'stirish uchun machavina solinadi. Hamaydi katta qilish uchun slitra solinadi. Shu gaplar esda turadi. Tomoshabinlar o'shalarni bir hisobga olib qo'yasizlar. Dori solsangiz bo'ladi. U achib ketadi, chirib ketadi degan gapga men umuman qo'shilmayman. Mazmunli suhbat uchun rahmat Soyib aka. Dehqonchiliklaringizga Alloh barakasini bersin. Xo'p, salomat bo'ling. Sizga ham rahmat.